Komil opa, man videoni ko'rib beringchi. Yoqmasa yana boshqatdan 2-3 marta makiyaj qilib beraveraman. 15-da 7 ga yozilgan kelinimizni 5 yarimda chaqiraylik. Заклад dan tashlab beramiz. Shunaqa qilgan, 50 dollarini tashlab bergan. Shuda. Mayli, скидка qilib beraveramiz, to'g'rimi? Yarim. Qilsachi, заклад ini to'lig'ini ham beraveraman. Aha, xo'p. E, завтрак ni olib kelib beraylik. Mana bu nimalardir qo'yish kerak, baribir ertalabga. Ko'plardan beramiz, a? Faqat yarim chaqirsin. Ha, xo'p, xo'p. Keling, keling. Keling, o'tiring, keling. Voy, sochimni ham yuvmagan edim. Lekin стрижка ham qilish kerak. Hech nima qilmaydi. Komil opam hozir boshingizni ham yuvib qo'yadi, стрижка ham qilib qo'yadi. Xohlasa cho'miltirib ham qo'yadi. To'g'rimi? Komil opa, yuzingizdan borib qo'yib yuboring. Va xavotir olmang, siz hozir makiyajingizni o'chirib, yuzingizni qo'yib qaytadan bo'yab beradilar, Komil opa, to'g'rimi? Boshqatdan beraman. Ha, xavotir olmang meni. Makiyaj ham chiroyli chiqdi. Вообще sal bo'ldimi? Voy, Ha? водолазка m kiymabman, esimdan chiqib qolibdi. E, hech nima qilmaydi, ничё. Hozir ro'molni yechamiz boshqatdan, keyin водолазка kiygizamiz. Agar makiyaj buzilsa, boshqatdan qilaveradi, to'g'rimi? Да, ro'molni Muammo yechib, yo'q. yuzingizni yuvib boshqatdan qilib beraveraman. Hech narsa qilmaydi. Problema yo'q, qo'yavering. Problema yo'q. Komil opa, ozgina suv beringlar. Ha, Sevinch, suv beraver. Mana, sizga tayyor, oling. Voy, трубочка da ichsam bo'larkan, a? Voh, hech nima qilmaydi, ichavering. Komil, boshqatdan bo'yab qo'ying. Ha, boshqatdan qilib beraman Ha, yana boshqatdan bo'yab boshqatdan. qo'ying. Mana kelinlik obrazingizni puli. Заклад ini tashlab qo'yganman. Vau! Muncha mazasilar. لو بس في عيني مرة بس هيهز أوام ده الشوق ده لو بس في عيني مرة بس هيهز إني دايبة فيه لو قال لي تعالي قلبي ده Komil opa, mana bu kadrni ko'ringchi. Qanaqa bo'ladimi? Ha, to'xta, mana bunisiga bu. Komil opa 15-ga soat 5 ga so'rayapti. Уже kartani ham tashlab qo'yibdilar. Nimani? Tashlaganmiz opa. Tashlab. 5 ga yozyapsanmi? Ha? Yozma 5 ga. Voy, Voy, nima? mani съёмка m bor. 5 dan man hayotda Tashlab kelmayman qo'ydimi? senga. Ertalab vaqtli turib zarurmi? Заклад tashlabdi. Заклад. Voy, yo'q, отмен qilinglar unaqa. Заклад tashlab qo'ydi. Hozir qanaqa отмен qilaman men buni? Iloji yo'qmi? Yo'q, man kelmayman. Lekin normal tashlab berdi. O'zi kelib makiyaj qilib ketaveradi, qo'yavering. Ko'zlaringiz bejo. Ha, qizlar, xayolda maza qilib yubordinglarmi?